ayolga baxt bering, saodat bering. Demang yuribdi-ku kulib, jilmayib. Ayol kulib turib o'lishi mumkin. Dunyoni olishi mumkin, jilmayib. Assalomu alaykum. Demak, rasmiy kanalimizning har doimgi sodiq va sodiq muxlisalari. Bugun biz sizga botiniy olamida hamisha kulib yashasada, ammo hayotning quvonch va tashvishlaridan gohida yig'lab, gohida quvonib, gohida o'ksinib, lekin bugungi kunda tamomila boshqacha bir xursand bo'lib yashayotgan hayotdagi xursand oyim haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Alhamdulillah, Muhabbat opa, o'zingiz yaxshimisiz? Sizga ta'rif berganda hozir adashmadikmi? Yo'q. Mubolag'a bo'lmadimi? Menimcha yo'q. Xo'sh, keling bo'lmasam sizni o'sha kichkinagina avtobiografiyangizdan boshlasak. Qayerda tug'ilgansiz? Kimlardan bo'lasiz? Marhamat. Navoiy viloyatining Qiziltepa tumanidanman. Kasbim buxgalter. Oilalikman, chiroyli, hamma havas qiladigan turmush o'rtog'im, bolalarim, nabiralarim, kelin-kuyovim bor. Alhamdulillah. 2 nafar farzandi bor, uylik, joylik. Katta maqsadlarim bor edi. Shu maqsadlarimni amalga oshirish uchun qaraganman, Rossiyaga ishga borganlarni, 2 etaj uy quryapti, haligi inomarka mashinalar olyapti. Men o'ylaganman, Rossiyadan xuddi bir yo'ldan pulni sipirib olishadi, pul topish oson degan maqsadni. Qoplarda pullar turadi. Boshqa joylarda shundoq olib keladi deb o'ylashadi. Shunaqa o'ylaganman. Hozir ham menga o'xshagan o'ylaganlar bor. Va xo'jayinimga yuring, birga boraylik deganman. Turmush o'rtog'imga Rossiyachilar qarang, hayoti o'zgaryapti. Bizning ham hayotimiz o'zgaradi. Boraylik deb xo'jayinimni ko'ndirib olib borganman. Birgalikda Rossiyaga ishlagan biza 13 yil. Endi Rossiyaga borsam chuchvarani xom sanabman, Muhabbat opa. U joyga hech kim siz oliy ma'lumotlisiz, mana bu joyga o'tirib buxgalterligingizni qiling yoki siz oliy ma'lumotlisiz, siz mana bu joyga o'tirib o'qituvchiligingizni qiling demas ekan. Biz O'zbekistonga erkatoy ekanmiz. Ha, yashang. U joyga qora mehnat bilan ishni boshlaganman. Necha yil yashadingiz? Adashmasam 13 yil yashagansiz. 13 yil. Nimani endi do'ndirib boplab keldingiz? Endi u joyga chet elga bordingizmi, siz qora mehnat uchun borasiz, olgan pulingizga masalan hujjat qilasiz, kvartira to'laysiz, yeb ichasiz, boshqa qilasiz, xarajatlardan tashqarisini siz yig'ib kelasiz. Ishladim 13 yil, lekin 13 yil davomida men sog'ligimni Rossiyaga tashab keldim. Aslida turmush o'rtog'im ham qo'y, biza ishlayapmiz o'g'ling bilan, sen uyga o'tir deganlar, lekin men yo'q, men o'zim pul topishim kerak, oilamga yordamim tegishi kerak. Hech bo'lmasa xo'jayinim bilan o'g'limni pulini yig'ib, orzu havas qilsam ham o'zimnikini ro'zg'orga ishlatay deb quloq solmaganman. Sizdelka bo'lib ishlaganman. Sizdelkaga bilasiz, yotoqlik kasallarga qaraladi va mana shu joyga nagruzka bo'lib yana bir narsaki, Muhabbat opa, mazam bo'lmayapti, o'zim bilganman, charchab qolyapman, qanaqadir yuragim og'riyapti. Shunga ham doktorga bormaganman. O'zbekistonliklar, medsestralar, vrachlar bor. Keyin menga infuzol qo'ygin, meni mazam bo'lmayapti. O'zimga o'zim diagnoz qo'yib, keyin menga 40% lik glyukoza qilgin, mazam bo'lmayapti deb chaqirib, o'zimga ha deb diagnoz qo'yib, boyagi nazначениyalarni olib berganman. Yana ham og'irlashaverganman. Oxiri qarasam, nafas olaman, shu joygacha keladi, u yoqqa o'tmaydi. Keyin xo'jayinimga, dadasi, men nafas ola olmayapman. Men o'lamanmi, nima? Umuman havo yo'q, tashqariga chiqsam ham havo yo'q, uyga ham havo yo'q. Meni doktorga ayting deganimda, turmush o'rtog'im meni doktorga aytganlar. Rossiyaga, voy dedi, xotiningning ahvoli juda og'ir, yurak suvning ichiga qolgan. 3 kun umri bor xotiningni, srochno operatsiya qilish kerak. Operatsiya qilamiz, lekin sen tilxat yozib berasan. Biza garantiya berib, notariusga vasiyatnomalar yozganman bolalarimga. Chunki men endi o'lar ekanman deganman. Keyin vasiyatnomalarni yozib Toshkentga chiqib ketganman. Toshkentga chiqib borib, shunaqangi professor topib, eng zo'r doktorlarni topishim kerak. Men maqsad qo'ysam qilaman, juda tirishqoq ayolman. Shu eng zo'r professorni topib, shunaqa meni ahvolim og'ir, lekin men juda pishiq ayolman. Rossiya qo'ygan diagnozni men O'zbekistonga keltirib ko'rsatmaganman. Meni ahvolim og'ir deganman. Qani bular nima deydi? Bular qanaqa diagnoz qo'yadi? Tashxis. Ha, shunaqa. Keyin
bular mani tekshirishdi, boshqa qilishdi, shunaqa zo'r tekshirish, chuqur tekshirishdi, diagnozni berishdi, mani balsaga yotqirishdi. Inshaalloh sizda operatsiya qilamiz, siz yaxshi bo'lib ketasiz. Xudo xohlasa, mana shu 100 yil yashaysiz hali bu yurak bilan deyishdi. Kayfiyatim juda ko'tarildi. Eng qizig'ini sizga aytsam, Rossiya professori bergan qog'oz bilan O'zbekistonni professori bir xil nuqta virgulgacha bir xil diagnoz qo'ydi. Shu gapga necha yil bo'ldi-yu? 3 kun qoldi ayolingni umriga deganga va necha yildan beri maza qilib yashayapsiz? 8 yil bo'ldi operatsiya qildirganimga. Toshkentga 16-kardiologiyaga mani xalos qilkorim, juda ham kuchli professorim Sharipov Islombek, juda ham ajoyib professorim mani operatsiya qilib, shunaqangi motivatsiya bergan. O'z navbatida tashakkur sizga. Minnatdorman albatta. Shunchalik mana 3 kunlik umri qolgan insondan 8 yildan beri mazza qilib xursand bo'lib yashayaptilar. Endi Greenleaf'dagi hikoyangiz nima bo'ldi xullasi? Endi operatsiyadan chiqdim, zo'rman, yil o'tdi. Endi qarangki, men ikkinchi guruh nogironi bo'lib qoldim. 1 million pensiya olaman, nafaqa olaman, ikkinchi guruh meni ukol dorimga yetmaydi. Keyin men deb xo'jayinimga pul bering, bolalarimga pul bering. Nahotki endi shunaqa yashasam, nahotki endi nogiron bo'lib uyga o'tirsam, o'zim uchun yashaydigan yoshga keldim. Nahotki men endi faqat mana shu 1 million nafaqaga qarab tursam, yo'q, xursand, sen kuchlisan, sen irodalisan, sen kasalingni unut. Sen zo'rsan, sen hali endi o'zing uchun yashashing kerak deb o'zimga o'zim motivatsiya berdim. Menga doktorlarim aytgan, egilish mumkin emas, yonbosh yotish mumkin emas, og'ir ko'tarish mumkin emas, Xursana opa rolda yurmang, sizga hayajon mumkin emas, siz samolyotda yurmang. Hamma narsa menga zapret bo'ldida, endi mumkin emas, mumkin. Nahotki endi men haykalga o'xshab qolsam, yo'q, men yaxshiman, men chiroyliman, men hali endi o'zim uchun yashayman, Xudo xohlasa zo'r yashayman deb keyin ish izladim. Hattoki davlat mehnat birjasiga borib ish so'radim. Voy, shuncha qog'ozlarni yonimga qo'yib ko'rib chiqing, qaysi ish sizga bo'lsa, nima qiling. Men bu qog'ozlarni ko'ra olmayman. Men buni o'qib ham bilmayman. Menga shunday ish beringlar, men gapirib turib millionlarni topay deganman. Ha qilib kuldida, qarang. Menga o'xshab. Ana sizga o'xshagan, haqiqatan. Ha qilib kuldi. Voy opa, hali bunaqa ishni men eshitganim yo'q. Odamlarni chakak urganiga davlat pul bersa, hamma uyga o'tirib chakak uradi-ku. Shunaqa deganda endi yo'q, nima ish bo'lishi mumkin? Yo'q, nima uchun kulasiz? Ish bo'lishi mumkin-ku. Ukajon, meni yuragim protez, serdechniy protez diagnozim, klapallarim sun'iy. Mana nima 01 ga telefonga o'tirishadi, viziv qabul qiladi, yozishadi, gapiradi-ku, shu gapirib oylik oladi-ku, shunaqa ish desam agar, voy endi qaysi pajarliga ishlayotganini men haydab joyiga sizni qo'ysam debam, deb kulishgan ular ustimdan-da. Keyin qayerga borsam, bir yaxshi ish topishim kerak, o'zim uchun bir yaxshi ish topishim kerak deganimga boyagi bitta salonga kirganman. Men aniq bitta salonchiman yo'q, to'g'ri kelganiga kiraveraman. Sochimga kraska surtib qo'yasizmi deb kirgan paytimda, voy Xursana opa, u dafa kelganingizga ish izlab yotuvdiz. Bir Navoiy shaharga turadigan dugonam bor. Rosa bezor qildi. Geketaykon korporatsiya kompaniya deydi, qarang. Deydi. Geketadigan. Uyga o'tirib 5 million bir oyga pul topibdi deganiga o'sha so'z menga kulchavoy so'z bo'lgan. O'sha dugonangizni menga nomerini bering deganman. Nomerini olib yoniga telefon qilsam, Xursana opa, Geketaykon, u Greenleaf, u juda ham katta korporatsiya. Siz nima ish qilasiz deysiz? Munchalar soddasiz, muncha samimiysiz, Xursanoy.
o'zingiz nima ish qilasiz Xursana opa desa, voy mani yuragim protez, uygaman, nafaqaxo'rman, ikkinchi guruh nogironiman, qo'shimcha daromad ishlab yuribman desam, siz bob ish bor. Shunaqangi mahsulotlarimiz ekobrend tabiiy mahsulotlar. Bu korporatsiya sizga sog'lik beradi, hayotingizni o'zgartiradi devdi va bordim, Greenleaf haqida ko'rdim. Birinchi o'ringa shunaqangi ekobrend tabiiy mahsulotlari menga yoqdi. 100% ekologik mahsulot. 100% ekologik mahsulot. Ularni har bitta mahsulotini eksperiment qilib ko'rsatganiga o'zim uyga ishlatayotgan ximikat mahsulotlar ko'z oldimdan o'tdi. Va bunga kirmasam bo'lmaydi, hamkor bo'laman, hamkorlikda ishlayman deb qaror qabul qildim-dayu, uyga keldim, savollar tug'ilaverdi uyga. Xo'jayinimga aytmadim, bolalarimga aytmadim, kechasi uxlamay o'ylab chiqdim. Xo'sh, nahotki shunaqangi daromadlar O'zbekistonda bor. Juda qiziqdim. 100% ishonsam bo'ladimi? Bu qonuniymi dedim, qonuniy jihatdan. Albatta 100% qonuniyligini ular menga isbotlab ko'rsatib berishdi va bu joyga Greenleaf'ni O'zbekiston Soliqlar to'lanadi. To'lanadi. O'zim ham hisob raqamidan o'tgan. Xuddi shunday. Hammasini ko'rsatib isbotlab Va berishdi. barcha mahsulotlarga ISO sertifikati Bor. berilgan. Albatta, hattoki halol degan sertifikatlarimiz ham bor. Bu biznesga kelgandan keyin mana shu Greenleaf'ni O'zbekistonga rivojlantirib, minglab insonlarning hayotini o'zgarishiga sababchi bo'lgan biznesdagi Biznes lediga aylandingiz. Aylandim. Bugungi kunda qo'lingizda qancha shogirdlaringiz bor? Alhamdulillah juda katta komandam bor. Chunki men bilaman. Bilasiz, albatta. Komandam juda zo'r, liderlar kuchli va bu joyga mana shu orqamdagi har bitta jamoamga, biznesdagi ustozim, biznesdagi onajonim mana shu joyga sizlar oldingizga go'zal bo'lib, yosharib, sog'lom bo'lib turishimga sababchi bo'lgan biznesdagi onajonim Dilbar xonim Usmonovaga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mana shu Dilbar Usmonova ustozim meni dunyo qarashimni o'zgartirib, shaxs bo'lib shakllanishimga yordam berdilar va mana shu joyga, shu biznesning orqasidan sog'ligimni topdim. Greenleaf'dan sog'ligimni topdim. Hayotim yaxshi tomonga o'zgardi. Alhamdulillah, mana qarang Muhabbat opa, ro'zadorga olgan, tutgan ro'zadorlarga doim havas qilganman. Iftorlar qilib berganman, lekin sog'ligim yo'q uchun biror marta ro'za tutmaganman. 2 soatga bir og'zimga bitta konfetmi, turshakmi solmasam qaltirashlar bo'lardi. Och qolib, og'zim qurib, sillam qurib o'tirardim. Hozir shu narsalar mendan yechildi. Chunki ekobrend 100% tabiiy mahsulotlar, Germaniyani texnologiyasi asosida tayyorlangan badlarimiz, tuya sutlari, kriloidlar, shunaqa men qaltirashlarim yo'qoldi, charchoqlar yo'qoldi. Zo'r. Uzr so'rayman gapingizni bo'lganimga. Chunki hozir sizni to'xtatmasam juda hayajonlanyapsiz va nima deydi, men hattoki sizdan qo'rqyapman, baribir ham juda ham hayajonlanib gapirsangiz yuragingizga ta'sir qilmasin. Qarang. Mana ro'za oylarida bu ta'sirga olish jarayonlarini olyapmiz. Endi siz menga ayting, hozir ro'zadormisiz? Ro'zadorman. Ro'zadorsiz. Alhamdulillah. Qaltirashlaringiz qoldi. Qoldi. Xo'p, lekin baribir bekitib ketdingiz hozir. Qancha shogirdingiz bor? Hozirgi kecha kunduzda 25 mingta shogirdlarim bor orqamga. Mana 25 mingta. Bular 100% iste'molchi desak ham bo'ladi. Hammasi mana shu Greenleaf'da ekobrend mahsulotlaridan xonadoniga olib kirib foydalanadi. 80% masalan 80-100% iste'molchi bo'lsa, 10% yakka tartibdagi tadbirkor va 10% reklama menejerlari. Alhamdulillah.
O'zbekiston bo'yicha hamma joyga komandam bor. Ha, bu Butun O'zbekiston O'zbekiston bo'yicha. bo'yicha albatta. Har bitta viloyatga komandam bor, jamoam bor, shogirdlarim bor, alhamdulillah. Mana shu o'rinda prezidentimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman, Mirziyoyevga va mana shu yakka tartibdagi tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlab turganlari uchun va menga o'xshagan tushkunlikka tushib turgan ayollarni hayotini o'zgarishini qo'llab-quvvatlaganlari uchun minnatdorman. Umringiz uzoq bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin sizdan. Ming rahmat sizga. Yaxshi. Xo'p, endi turmush o'rtoqlarimiz, men har doim shu savolni beraman hammaga. Eng katta negativchilarimizda Shunday. Qo'ysangchi, Greenleaf nima balo u, boshlashada. Shunaqa. Xo'sh, xuddi shu gap bo'ldimi yo'qmi? Jim o'tir uyda boshimni baloga qo'yma. Bo'ldimi shu gap? Bo'ldi, Muhabbat opa, rosa xo'jayinim janjal qilganlar, juda qarshi bo'lganlar. Voy, o'zing bir o'lib bir tirilding. O'zing yarimta bo'lsang, yarimtaning rohati jon, usting bu, uying bor, o'tir deganlar. Lekin men o'zim uchun yashamadim hali. Dadasi, menga ishoning, men qila olaman bu ishni. Menga sog'ligim kerak. Bu Greenleaf menga sog'ligimni beradi. O'zim uchun yashashim kerak. Siz meni duo qilib o'tirsangiz, men hamma ishni uddalayman deganman va xo'jayinimga natija ko'rsatdim. Muhabbat opa, zo'r natija ko'rsatdim. Bu Greenleaf alhamdulillah menga moliyaviy erkinlikni berdi. Har bitta Nima natija? Keling, shuni hammaga aniqroq qilib aytaylik. Nima natija bo'ldi? Greenleaf korporatsiyasi tomonidan 14 marta chet el sayohatiga xo'jayinim bilan birga borib Voy keldim. xudo, aslida sizga samolyotga uchish mumkin emas. Yo'q, mumkin emas. Hech kimni Yuragim xohlamaysiz. protesti yo'q. Men shunaqa qaysarman. Xudoga shukr, yaxshi daromad olaman. Davlatga ham soliqlarni To'lab berasiz. shunaqa. Endi ortingizda mayli endi ishonmagan shu turmush o'rtog'ingiz, xo'jayingiz hozir endi o'tirgan joylarda mazza qilib siz ochgan do'konlarda do'kondor bo'lib pul sanab o'tiribdilarmi? Alhamdulillah, do'kondorlarim bor. Borib xursand bo'lib mahsulotlarni olib Nechta ishlatib. do'koningiz bor? 15 ta do'kondor shogirdlarim bor. Albatta, komandamga, jamoamni tadbirkor mana shu do'konlari ular meniki hisoblanadi. Birgalikda maslahatlashib ishlaymiz. Mana shu butun O'zbekistonda qayerda do'kon bo'lsa, mana supermarketlar, bu har bitta Greenleafniki hisoblanadi. Butun Greenleafni biz bitta oilamiz, saniki menikisi yo'q bizada. Muhabbat opa, men juda ko'p Moskvada, Samarada, boshqalarda shaharlardagi sdelkalarni o'zini guruhlari bo'ladi. Mana ahil bo'lib ular ham ishlashadi, o'zini kollektivi bo'ladi. Mana shularga qatnashib, men ham sizlarday og'ir ishlar qilganman. Mana hozir ular aytishyapti, Rossiyaga ishlash juda qiynaldik. Topayotganimiz bizani dokumentimiz kvartiramizga yetmayapti. Rosa qiynayapti bizani deganlarida, kelinglar, qaytinglar. Hozir hamma pul, yaxshi sharoitlar bizni O'zbekistonimizga, prezidentimiz yakka tartibdagi tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlayaptilar. Birgalikda ishlaymiz deganga juda ko'p sdelkalar ishni tashab O'zbekistonga qaytib o'zlarini oilalari bilan ishlashyapti. Ana bo'lmasan, eng muhimi oilasini bag'rida bugun. Xuddi shunaqa. Xo'sh, bugungi kunda Qiziltepada Greenleaf desangiz, hamma qanaqa qarayapti endi? Hamma hurmat, izzat, juda meni yaxshi ko'rishadi, e'tibor, hurmat, har bitta Greenleafchiga e'tibor. Kimdan so'rasangiz, men Greenleafgaman desa, voy Greenleafgamisiz? Qanday ham yaxshi. Kimni so'rasak, hozir Greenleafda ishlayapman deydi. Mana shu joyda ustozim Dilbar xonim Usmonovaga, biznesdagi onajonimga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Boringizga shukr ustozim. Meni siz shu biznesda shaxs qilib shakllantirdingiz. Sizni darslaringizni olib, sizni treninglaringizni olib ongim ochildi. O'zimni sevishni ham siz o'rgatdingiz. Mana shu tushkunlikdan chiqardingiz. Siz meni chiqardingiz, men nechtasini tushkunlikdan chiqardim. Bunga ham siz sababchisiz ustozim. Va mana shu tushkunlik, kambag'allik hammasida yechimini topib bergan bu joyga Greenleaf Muhabbat opa. Bugungi kunda endi oila qurayotganlarga, endi ustoz darajasidasiz hozir.
masalan o'sha yor dasturida shunaqangi bir vaziyat bo'lgandiki, Muhabbat opa biz ham ajrashyapmiz. Adashmasam Qashqadaryodan edi bu maktub. Sababi meni turmush o'rtog'im bolasiga pampers olib kelishga ham hattoki puli yo'q. Qarang, bitta pampersni olib kela olmaganligi uchun yoshlar ajrashyapti. Nima uchun bugungi kundagi qizlarimiz sabrsiz bo'lib ketyapti? Nimaga hamma narsani oilaning yukini erkaklarga tashlashyapti? Mana sizga o'xshagan aytaylik biznesni boshlab hammasini chaqirsa ham bo'lar-ku, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Yo'q, noto'g'ri gapiryapmanmi? To'ppa-to'g'ri. Xo'jayinim meni ham kasal holimda uydan chiqishimni xohlamadilar, chunki pandemiya payti, koronavirus bo'lasan, uyga o'tir dedilar. Lekin men yaxshi yashashni, qo'shimcha daromad topish kerak, qiynalib uyga o'tirishni nimasi yo'q deb men harakatdan to'xtamadim, hammadan ish so'raverdim. Qanaqadir ish topishim kerak. Kechqurun Alloh meni ish yo'llarimni ochgin, Alloh o'zing qo'llagin, menga g'oyibingdan bir yaxshi ishni ber deb faqat Xudo bilan kechqurun gaplashib, Allohga behisob shukr, haqiqatan ham g'oyibdan Greenleafni berdi. Ishoninglar, Greenleaf ham sizga sog'likni beradi, ham sizga moliyaviy erkinlikni beradi. Bu joyga ham siz shaxs bo'lib shakllanasiz. Insonga maqsad bo'lsa, mana shu maqsad sari harakat bo'lsa, masalan, hayotini o'zgartirib, bekamu ko'z yashashni xohlasa, chin dilidan xohlasa, maqsadi sari harakat qilsa, Alloh unga g'oyibidan berar ekan. Buni men mana shu Greenleafda bildim, azizlarim. Agar siz chin dildan xohlasangiz, mana hozir bitta oilada 4 kishi bo'lsa, Muhabbat opa, 4 kishi harakat qilsa, u uyda sog'lom muhit hukmdor bo'ladi. Demak, Greenleaf oilaviy biznes. Bu oilaviy biznes. Haqiqatdan ham turmush o'rtog'ingiz ham siz bilan hozir. Men bilan. Ikkita bolangiz ham siz bilan. Men bilan. O'g'lim, qizim ham men bilan, kuyovim, kelinim ham, hattoki Greenleaf hamkorlari, hammamiz Greenleafga oilaviy ishlaymiz. Mana shu qaysi uyda kamchilik bo'lsa, urush, janjal, stress holat, hayotda mana ko'ryapmiz, televizorlarda, YouTubelarda ko'ryapmiz, lekin inson har kuni shukrona bilan yashash kerak ekan. Men hozir misol 4 yildan buyon shu joyga faoliyat yuritayotgan bo'lsam, 4 yildan oldingi Xursanoy xonim u kishi boshqa, hozir men boshqaman. To'g'risi, meni dunyo qarashim, meni 4 yil ichida ustozim Dilbar xonim Usmonovadan olgan bilimlarim, qanchadan qancha motivatsiyam, yana ham menga kuch berib yashashga, Xudo xolasa yana 100 yil yashamoqchiman. Ilohim, yashayman inshaalloh. Yashang. O'zi kitoblar ham o'qib turasizmi? O'qiyman. Saidmurod Davletovni kitoblarini sevib o'qiyman. Ustozim tarmoqli marketing, fikrlash strategiyalari, pul va men, juda ko'p kitoblari bor. YouTubedan sevib ko'raman. Murod Rajabov juda yaxshi ko'raman roliklarini. Mana shu YouTube'ga kirib tarmoqli marketingga rivojlanish sirlari desa chiqib kelaveradi. O'qiysiz, o'rganasiz, yozasiz. Mana shu ustimga ishlab ustozim bir desalar bir deb turib, har bitta treningni eshitib, yozib shu joygacha kelganman. Faqat ustimga ishlaganman. Xursanoy, endi mana hamma joyda shogirdlaringiz bor. Alhamdulillah. O'zingiz bugungi kunda o'zi o'ylagan va yaratgandan so'raganidagi darajatdagi insonman deyapsiz. Hamma narsam bor deyapsiz. Bugungi kunda mana shu shogirdlaringizga birinchi kirgan paytda auditoriyaga aytaylik 100% negativ o'tiribdi. Birinchi so'zingizni o'shanda nimadan boshlaysiz? Ishonch. Inson o'ziga ishonsa, hamma narsani yengadi. Menga misol negativlar ko'p fikrlar bo'lgana, uydagilarim, jigarlarim, yaqinlarim, qarindoshlarim bo'lmaydi, qilma, bo'lmagan gap, yo'q narsa degan paytida men ishonganman. Sizni ham hayotingizda shunaqa shogirdlaringiz bormi? Bor. Negativga kirib qoldi, siz shuni olib chiqib ketdingiz. Bor. Qanaqa qilib negativdan chiqardingiz? Meni bir shogirdim bir kun Qashqadaryodan qo'ng'iroq qildi. Ustoz, men sizni nomeringizni topib oldim. Sizni treningingizni eshitdim. Sizni ham doktorlar o'yladi degan ekan.
degan, men ham saxrman, ismi Fotimaxon, umri uzoq bo'lsin, meni quyoshim, yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Rosa yig'ladi. Men saxrman, ikkita farzandim bor, rosa yosh o'zi. Men yashashni xohlayman. Bu qiz bilan gaplashib turdik, kontaktga, kechqurunlari suhbat qilamiz. Ustozjon, men Greenleafga ish faoliyatimni boshladim. Ishim shunaqa zo'r bo'lyapti. Men mahsulotlarni olib ishlatdim. Hozir saxrim meni bezovta qilmayapti. Men ham ustoz darajasiga kelibman. Orqamdagilar ustoz deb menga muomala qilishyapti, murojaat qilishyapti. Men baxtliman. Ustozim Dilbar Usmonovaga rahmat, sizga rahmat. Bobirjon ustozlarim deb, shunaqangi Gulandom ustozlarim deb kasaldan ketdimi? Ketdi. Chiqdi. Yo'q, yo'qoldi. Zo'r. Shunaqa xursand. Ishlik bo'ldim, jamoalik bo'ldim, sog'ligimni topdim deb ichi qaynab, avval yig'lab gapirardi, hozir xuddi vulqon otib gapiradigan deb qah-qah otib shunaqa gapiradi-da, ko'p bunaqalarda. Qarang, o'zi xursanoy. Mevali daraxtga hamisha tosh otiladi. Bu bor gap bu. Hozirgi paytdagi o'sha negativchilarga nima degan bo'lardingiz? Negativchilarga avvalambor ular Greenleaf'ni ichiga emas, Muhabbat opa. Greenleaf'ni ichiga bo'lganida hech qachon Greenleaf'ga bunaqangi negativ fikr bildirmasdi. To'ppa-to'g'ri aytdingiz, mevali daraxtga tosh otiladi. Hozir Greenleaf korporatsiyasi nafaqat O'zbekiston, butun dunyo bo'yicha ishlayapti. Har kun bitta yangi davlatlarga kirib boryapti. Nima uchun? Chunki bizning mahsulotlarimiz tabiiy, eko-tabiiy mahsulotlar, brend mahsulotlar birinchi o'ringa bizni O'zbekistonimizga, har bitta xonadonga sog'ligini olib kiryapti. Minglab insonlarning hayoti yaxshi tomonga o'zgaryapti. Mana qancha tadbirkorlar chiqyapti. Uni ko'rish kerak-da, to'g'rimi? Ko'rmay turib, bunaqa tosh otib, noto'g'ri gapirish u to'g'ri kelmaydi. Yaxshi narsa emas bu. Albatta. Amma albatta so'nggi savol. Aytaylik, sizni hozir ko'rib turgan suhbatimizga somi bo'lib mazza qilayotgan insonlar bor. Ayrimlar esa yig'lab eshityapti. Aytaylik, masalan, shu musofir yurtdagilar, ha? Sizning masalan dugonalaringiz, bilganlar bo'lsa, yoki aytaylik oilasi shundoq kelib tupikka kirib qolgan-u, hozir hayot ko'ziga qorong'i bo'lib turib, nima ish qilishdan boshlashini hayotini yoki nima qilishdan boshlashini bilmay turganlar bo'lsa, bitta chiroyli gapirib keting, motivatsiya berib, faqat samimiy, to'g'ri va o'zingizdan o'tgan narsalar bilan, marhamat. Shunday. Avvalambor har birimizga hayot bir marta beriladi. Mana shu hayotni qadriga yetib yashashimiz kerak, azizlarim. Birinchi o'ringa har bir inson o'zini sevib, o'zini qadrlashi kerak. Va mana shu joyga har kuni shukrona bilan ertalab uyg'onish kerak. Azizlarim, har bir olayotgan nafasimiz uchun, shunaqangi ajoyib yurtga tug'ilib o'sganimiz uchun, shunaqangi ajoyib g'amxo'r prezidentimiz borliklari uchun, har bir kunimiz uchun, yashayotganimiz uchun Allohga har kun shukrona bilan yashashimiz kerak. Hayotimizni o'zgartirish ham, yaxshi yashash ham, yomon yashash ham har birimizni o'zimizni qo'limizga va sizni ham o'zingizning qo'lingizga, azizlarim. Keling, siz masalan sog'lig'i tomondan qiynalyapsizmi, pulsizlik tomondan qiynalyapsizmi? Men hammalaringizni Greenleaf'ga taklif qilaman, azizlarim. Har bir Greenleaf'ga hamkorlik qilib ishlayotgan insonlarning hayoti tubdan o'zgaryapti. Psixologiya darslarini olasiz. Pulim yo'q deb tushkunlikka tushmang. Faqat o'zingizga ishoning, maqsad qo'ying. Alloh g'oyibidan pulni ham beradi, xursandchilikni ham beradi, chiroyli mukofotlarni ham, hikmatlarni ham beradi. O'zingiz lol qolasiz. Faqat yaxshi niyat qiling, Allohdan so'rang, azizlarim. Ana, qoyil, yaxshi ham jurnalist bo'lmagan ekansiz. Bizga nom qolmas ekan. Bilasizmi? Men dasturimizga bugun shunaqangi bir xulosani yasash uchun boshqa gaplarni tayyorlab kelgandim, lekin tamomila hozir yuragimdan qalban boshqa so'zlar kelyapti. U nima so'zlar? Bilasizmi? Aslida yaral degan so'zdan dunyo yaralgan ekanda. Va yaratgan egam qalamni nima uchun yaratdi? O'shani, ya'niki so'zlaringizni, qalbdan yozilgan so'zlarni daftarga, qog'ozga tushirish uchun. Siz bugundan boshlab, agarda bizga ishonsangiz, har bitta kuningizni, orzularingizni, maqsadlaringizni yozishdan boshlang. Va albatta, bularning barchasini ijobati bo'ladi. Albatta. Chunki qog'ozga tushgani bu albatta yaratganning nigohiga tushgani ekan. Va eng muhimi, sizdagi o'sha qalbingizdagi juda katta ishonchni hech kim ola olmas ekanda. Baxt ham, omad ham, daromad ham
baxtli, tinch, totuv, sokin oilani yaxshi ko'rar ekan. Shunday. Hayotingizga sokinlik, o'zingizga sakinat, pullaringizga esa daromad halolidan bersin. Ilohim. O'zbekistonda hamisha saxovatpeshalar va albatta saxiy bo'lgan insonlar ko'paysin deb bugungi dasturimizga yorug' niyatlar bilan yakun yasaymiz. Dasturimizda xush ko'rdik. Rahmat, muhabbat Sizdan opam. olgan barcha motivatsiyalarga rozi bo'lasiz. Rahmat. O'ylaymizki, bugundan boshlab yana sizni yaxshi ko'radiganlar, yana sizga hayotingizga xursand bo'lib qo'shiladigan xursand oylar ko'paysin deymiz. Diydor Ilohim, rahmat.